Anchadan beri post joylamayapti, talabdan taklif ko'payib ketdi deb egalarga aytdi. Maqsad sotish, srochli sotib bermasangiz bo'lmaydi deb aytdilar. Odatda narx yetmaslik odatim yo'q, shunga qaramay egalar ya'ni narx bersa ko'p ushab o'tirish niyatim yo'q deb aytdilar. Novostroyka turgan manzilimiz Ibn Sino savdo markazidan ro'parasida Palma Novostroykalarimizdan duplex variant bo'ladi. Umumiy 6 ta xona 130 kvadrat, eng muhimi kadastrimiz oldi sotdiga tayyor. Podyezdimiz bo'ylab kiraverganmiz, remontlarini, ranglarini did bilan tanlab qo'yishdi. Birinchi qavatimizni umumiy sanuzeli bo'ladi. Uni yonida ayollarimiz yaxshi ko'radigan oshxona, har bitta xonamizda ko'chaga qaragan romlar tashab ketilgan. Xona bo'ylab kiraverganmiz, birinchi qavatimizni bu yerda yotoqxona sifatida ham foydalansanglar bo'ladi. Uni yonida mehmonxonamiz bo'ladi. Pastki qismimizga tushib kelaverganmiz, podsvetkalarni ham hammasini gap bo'lishi mumkin emas. Eng sifatli mahsulotlar qilganman deb aytdilar. Uni egalarim bilan yana batafsil gaplashib olsanglar bo'ladi. Pastki qavatimizda umumiy 4 ta yotoqxona, bu yerda ham kichkina letniy oshxona desa ham bo'ladi. Undan tashqari sanuzellargacha ham joylar ajratib qo'yilgan. Umumiy 130 kvadrat kadastr oldi sotdiga tayyor bo'lgan joyi faqat sababchi bolalar nomidan chiqsa, xudo xolasa asl bahosidan ancha kelishtirib beraman deb aytdilar. Doimidek video aksiyasida egalar nomerini qoldiramiz. Sababchi bolalar nomidan egalardan eng kelishilgan narxlarda savdolashib baraka qilsanglar bo'ladi.